Radio. Salom do'stlar, Vegeta kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda men sizlarga TikTokda qanday qilib mashhur bo'lish, har bir videongizda 50 ming, 100 ming va undan ko'p prosmotr yig'ish sirini o'rgataman. Videoni boshidan aytaman, men TikTok ekspert yoki mashhur TikToker emasman. Lekin men izlanib ko'rdim, rus va ingliz blogerlarning TikTok algoritmi, ya'ni qanday qilib rekomendatsiyaga chiqish haqidagi videolarni ko'rib va sinab ham ko'rdim. Mana rezultatni ko'rishingiz mumkin. 24 mingta prosmotr, 15 mingta prosmotr, 28 mingta, 16 mingta, 53 ming, 11 ming, 49 ming, deyarli 50 ming prosmotr va 2 mingga yaqin podpishchik hamda 11 mingda ko'p layklar. TikTokga men videolarni Instagram va YouTube'dan olib qiziq joylarini qo'yganman xolos. Agarda siz ushbu videoni oxirigacha ko'rsangiz, mendan ham katta natija olishingizga ishonaman. Chunki men unchalik ham ko'p video joylaganim yo'q. Demak, hozir men sizlarga rekomendatsiyaga chiqishning 5 ta sababini aytaman. Birinchisi, like. Qanchalik ko'p like bo'lsa, TikTokning algoritmi bu video odamlarga yoqyapti deb o'ylaydi. To'g'risi, YouTube'da like'ning foydasini unchalik ham sezmaganman, chunki ba'zi videolarimda like kam bo'lsa ham prosmotr ko'p olgan. Ba'zilarda esa teskarisi. Ikkinchisi bu kommentariya. Agarda kommentariya ham ko'p bo'lsa, bu video muhokamaga sabab bo'lyapti. Demak, boshqalarga ham qiziq bo'ladi deb o'ylaydi. Uchinchisi repost, ya'ni videolaringizni ulashish. Menimcha bunga unchalik ham ta'rif shart emas. To'rtinchisi qayta tomosha. Ya'ni videolaringizni odamlar qaytadan ko'raverishsa, bu ham rekomendatsiyaga chiqishga sabab bo'ladi. Beshinchisi eng muhimi hisoblanadi. Bu время просмотр. Время просмотр bu videolaringizning ko'rilish vaqti hisoblanadi. Agarda sizning videoingiz, misol uchun 40 sekund desak, ko'p kishi videolaringizni yarmini ham ko'rmasdan 10-20 sekund ko'rib, keyingi videoga o'tkazib tashlasa, bu yomon va videoingiz qiziq emas degani. Agarda o'rtacha 30 sekund yoki ko'p kishi oxirigacha ko'rsa, demak bu video qiziq va albatta rekomendatsiyaga ko'proq chiqadi. Mana do'stlar, TikTokning algoritmini bilib oldingiz. Ko'p kishi hashtag muhim deyishadi, lekin menga unchalik ham foydasi sezilmadi. Agarda videolaringiz 100 ta yoki 100 tagacha prosmotr olayotgan bo'lsa, akkauntingizni o'chirib, qaytadan yangi ochishni maslahat beraman. Agarda 1000 tagacha prosmotr olayotgan bo'lsa, videolaringiz unchalik ham qiziq emas yoki nimanidir xato qilyapsiz. Agarda videolaringiz 10 ming yoki undan ham ko'p prosmotr olayotgan bo'lsa, bu yaxshi. Ko'proq video qilishga harakat qiling. Agarda 50 ming yoki undan ko'p prosmotr olayotgan bo'lsangiz, juda zo'r, shunday davom eting. Yana bir gap do'stlar, men ham TikTokda bu videolarimni o'chirib, sifatli va foydali videolar chiqarishni boshlamoqchiman. Video opisaniyasida TikTokimni ssilkasi bo'ladi. Kirib, qo'llab-quvvatlasangiz xursand bo'lardim. Hali yana TikTok haqida videolar chiqaraman. Shuning uchun kanalga obuna bo'ling va videoga like bosib, kommentariya yozishni unutmang. Sizlar bilan Vegeta bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Steps.